Mol zorunu bakamadın ya, su köpünden olamadın ya, buna karıyla. Kemi köp olası bu kapısı ya. Yürüyüşüne karıyla, bak da karıyla, idiş de karıyla, hürmatlı obunacılar. Hürmatlı süpe, Cafur Ağa, bir kız olan bir oğulu şu oraya da. Brınç dilimi okuyan adamca, 500 bin bir milyon karamelde, tas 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 oturuyordu. Bana gel o benim, bana sikir. Dur şu anayın, gel gerisi sikiri, damını bir adı gen sikiri, bana şu bulardı. Unuttu sikir Ağa, unuttu. Hurmatli obunacılar sütü sağ olasın karıyla bana. Vay da diye gence oyma şu yeri lan kupigine karayın. Kaymağız ondan uzun bilinseyim burada. On çap talamaydı. Ondan çaptan sağ olasın ki farkı yok. Sigirimiz sıfattan bor. İpilüs hamasının borası bu kaça. Amirloken nakla kanaka. Ustak aka aka yangi ro'zg'orlar bo'lsin, ikki tarafdan tushsin, sog'sin aka. Do'xolasi yayrab o'yingdan mazza qilsin aka. Mazza. Puldan ozmoz olib qolib, sinashdan bo'laveradimi? Pulni bermay olib ketishursin bo'ldi. Pulini bermay. Men hamma molimga garantiyasi bor aka. Pul bermay olib ketishursan aka. Qaytdan bo'lsa ham, Qirg'izistondan bo'lsa ham olib ketaversan aka, molimga garantiyasi bor aka. Assalomu alaykum barcha hurmatli YouTube'dagi Jasurus kanal obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari akalarimiz, opalarimiz. Bugun sizlar uchun maxsus yana bir video rolik. Bolası buka bulsun diyenlerge akalarımız altı baş tayar tutkan ena bola sigilerimiz bor. Arzancı balan xonadanlardan sotlar diyen sigilerini kurs atamız. Yürüyüşleri turuşları bilen işen oluyor cöylerden kuda xolası akalar. Soğuluş gece kurs atamız. Sizler laklarımla patikada buluruylar. Bu sınav pul megabayt olmayıdı bizge hem bir miydi? Hazır ki manzilimiz Farg'ona viloyati Quvatmani Quvaniy bekatidan. O'sha hamma bilgen arzancı balan xonadanlardan sotlar diyen. Hop altı baş tayar tutkan sigilleri bor. Ko'rsatamiz, qaysi biri yo'q, o'sha joyda shu video screenshot qilib turib, rasmini tashlaysiz, aka shu sigir yo'q deb tushsalaringiz, savdosini qilib olasiz, pishiq bo'lsa savdo qilar akalar. Sigiri qaranglar, mana u. Ichida zo'rlari, gullari bor, xudo xolasa mana. Mazza qilib tomoshalar bitta kinoni ko'rdim deyurasizlar. Va kanalimizda yangilar biz endi kuzatib turgan insonlar bo'lsa, ekran past tarafida Jasur yozuvining yonginasida podpisasi yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor, o'shani bosib qo'ysangiz, shunda biz kirib borayotgan videolar u sizga SMS tarzida borib turadi. Agar sizlar like bosinglar, narxlar qancha ko'p like bo'lsa, shuncha arzon bo'laradi. To'g'rimi aka? Assalomu alaykum. Jasur aka keling. Aka yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Xudo yaxshimiz, rahmat. Tuzimsiz. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, tuzimsizlar. Mana xudo xolasa aka, 6 bosh chiroyli, 3 boshligi va 3 ta rossiyski, 3 ta Qirg'iziston parodamiz o'g'li. Chiroyli qilib obunachilarga aka laklarni bosishursin. Xudo xolasa aka chiroyli qilib hali eldan mana shu YouTube'ga qo'yib yetganlardan bozordan orzon qilib chiroyli qilib chiqarib beramiz. Aka xudo xolasa laklarni bosishib kommentariyalar chiroyli qilib yozishaveradi aka xudo xolasa. Eng orzoni bizda bo'ladi. Xudo xolasa tas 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 sotiladi aka xudo xolasa. Baraka topi. Bir voshdan aka o'tgan safar ishlarini hali telefon qilganlar bir xillar yaxshi ko'rolmadi dedi-da. Bizda hali aytamiz hamisha. Hali hamma yo'q ochiqchasiga tishlarni bexil xijolat aka hammasini ko'rsatib hali chiroyli qilib ma'lumotini beramiz. Boshladingmi? Boshlayveramiz. Hop, bolasi polvon aka korobkali buqachi ekan-a, xudo xolasa. Buqachi aka qo'ndida, xudo xolasa aka 2,5 oylik. Gumoni bor. Yo'q. Gumoni bor. Yo'q, tekshirganimiz yo'q. Tekshirganimiz yo'q aka, mana tishini bexijolat yaxshilab ko'rsatsin. 8 kurak. 3-chisiga bo'g'oz aka. 3-chisiga bo'g'oz. O, molam zo'r ekan aka. Aka, molam aka qora shahzodalar. Ha. Mana bunisini ko'ramiz aka. Yo, bismillah. Qani, qani, qani. Mana. Ey, bo'zak ekan u. 2 dona hurmatli obunachilar. Gap yo'q. Bola buqacha. Hammasiniki buqa-ku baribir. Hammasiniki buqa, mana bunisini ko'ramiz aka, xudo xolasa. Bismillah. Ustiga tepa rossiyskiyimiz bor, mana. Ha, buniki 4 kurak. 4 kurak. Ikkinchisini to'g'ri, endi 4-chilar mana chiqardi. Bo'ldi, xo'p. Aka, bu ikkinchisiga bo'g'oz. Sanoda shunday chiqaramiz, ha? Gap yo'q. Mana bu bolasini ham qarang aka, mana. Ha, bugun YouTube portlatar ekanmiz aka. Aka, mana bolasi buqacha. Aha. Aka, 1,5 oylik buniki. Gap yo'q. Keyingisi. Mana aka, 8 kurak. 8 kurak. Ha, nomatagisi. Ana shu o'ta go'zal ekan u. Mana aka, uni ko'rib oling mana. 6 kurak. 6 kurak. Uni qarang, aka, otni egallar, siz ular egar ham tushmaydi. Uni qarang, uni otni. Keng. Oxirgisi. Mana aka. 4 kurak. 4 kurak. Mana. Buni qimo bolani qarang. Hurmatli obunachilar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir yetalaymiz aka, bo'ldi. Mana buni qarang aka. Buqachalar, ha? Sementlar, toza sementlar aka. Hurmatli obunachilar, biz boshladik. Like bilan podeshkada bo'lasizlar. Qancha ko'p like bo'lsa, shu gap narx arzonlashib ketaveradi. Mana buqachani qarang, buqachani. Xudo xolasa kashtanlar kelgan bugun. Boshladikmi? Boshladik.
Kaçıncı sigirimiz? Rossiyskiy mol boqaman degan odam. Kelishlar bilan hurmatli akalar, mana yurishlar bilan boshladik. Bolasi ham aka toza xudo xolasa urush. Ha bo'ldi. Hurmatli obunachilar. Korobkali mol akan bu aka? Korobkali mol ham aka to'xta mol. Katta mol akan. Dishlari ham zo'r, yurishlari ham zo'r. Bo'ldi, bo'ldi. O'shta to'xtatib turamiz. Xo'p. Arzoncha aka? Mana 10 kelish. Bola buqa. Ne çöle bolu bu kaça? Bu kaça ki 3 aylık oldu. 3 aylık oldu. Zor. Polvan. 43 de kaçken bu. 43 de kaçken. Bu da yuvaş. Onun için tellemez. Yapıyor. Yuvaşlı gözü bulan hurmalı yok. Turşu yam karıyla ipi koyu varlık. Onun için tellemeyiz. Kargıdan bozu çok uğraşsın. Korku oldu tellemeyiz. Zor hakan. Hiç sana kadar ayıp bu varı yok. Zor. Ha boyları hurmatli obunachilar, bir 40 yon yerida. Shunaqa aka. Endi hisoblab olaverasiz, aka. Bir 40 yon yerida boylari. Ammo lekin sigir baquvvat korobkali zo'r aka. Bir gap bilan aytganda hamma sifat bor. Xudo xolasa. Tushsa qancha? Bunda qanaqa alinaqa bo'ladigan bo'lsa, alinaqa sifat bo'ladi-yu, hammasi bor bunda. Ya'ni o'rtacha mol. Qancha sutga beramiz? Aka, buni 20 ta sutga bexijolat berib olamiz. 20 ta sutga. Bizda 23 ta sut beryapti. 20 ta beryapti. Bo'lsa aka, bexijolat tushiga uyimga kelib sinashib olaveradi. Agar aytgan sutini bermasa, mashmol bepul mana videoda aytgan barcha gaplarimni buzmasdan qo'yib beradi. Qaytaring, qaytaring. Aytgan sutini bermasa, mana shu uyda kelganda aka, mana oxirimda sinashib olaveradi. Agar mash aytgan sutini bermasa, mashmol bepul yana bo'la aka. Ana bo'lsa, bepulga yana bo'la kerak bo'lsa, uyimda sinab olishga beraveraman. Gap yo'q. Uyda birovni uyga 20 ta sutga beraveraman. Ammo yana bir narsasi bor, yegisi ichirsa beradi, bu og'zida buni sut. Gap yo'q. Nech pul deymiz? Aka, buni yopishtirib aytaman, talashmaysiz dedi. Yo'q, ayting. Javob ol bu. Hech kim aytganiga sotmagan. Aka, buni 29 million kami bu. Yo'q, kelishtirar ekansiz. Kelishtirar ekansiz. Yo'q, 29 birinchi pochinaga qochirmayman odamni. 29 30 bas. Yo'q, aka, o'zi yelkaz barobar turibdi. Ha, molni ko'rdim. Bitta kelishiring. Yomon gap gapirma. Yo'q, zo'ru bitta kelishiring. 28 million kami bu. 1 million tushdim, mayda chuda qilmadim. 26 ning atrofida telefon qilsin. Foyda qilmayman jasurbek aka. O'g'il bolachiga foyda qilsam foyda qilaman deb gapiraveraman. 26 20 metr foyda qilmayman aka. Xo'p, do'ring birinchisiga qo'li bering. Yo'q aka. Qo'li bering, qo'li bering, qo'li bering. Gapiring aka. Bittasi boshqa gapiring bo'lsa. 20 metrning ustida telefon qilsa olsin kelish. 20 metr pastida savdosi bor. Bor aka. Hurmatli do'stlar, 20 metr bilan kami bor. Bolasi bu qacha? 20 ta sutga, ya'ni 2,5 oylik gumoni bor. Gumoni bor. Aka, menda narsada. Men hozir o'zini boshimdan o'tgan narsada. Haligi 2,5 oylik, 3 oylikdan hali bo'g'ozlar o'zingiz bilasiz, mana bo'g'onada bo'g'oz serob. O'shunaqalar teshirtirib boradi, 3 tasini bola tashlab qo'yadi. Mashina teshirmay, boshqa qilmay, o'zi bola undan ham bilib olavering, aka. Bo'g'oz ichida yurgan narsa. Videolarigacha ko'rsataman hozir. Bo'ldi. Hisob. Hali bor narsani ham yo'q narsa qilmaylik. Undan ko'ra bordan xudo xolasa 3-4 oydan keyin bemalol teshirib ko'rishib olaversin. Barakat bo'lsin. 5-6 oydan keyin tanovlanaveradi aka bu gaplar. Yoshdan boqaman degan, sizni ko'pidan boqaman degan, hurmatli obunachilar, buni qarang mana. Ola to'nli. Boqaman deganga aka. Tutamlari ham zo'r ekan aka bu. Aka, birinchisiga mashinchalik. Birinchisiga yana. Sigir chiroylisida. Bo'ladigan narsa boshidan ma'lum bo'ladi-da. Boshidan ma'lum deydi o'sha. Ha. Voy, korobka ham zo'ru. Yuvishlari ham hamma. Bularni normal deb boshligini aytib o'rasiz. Uyga qo'yib o'rasiz. Bu ham buni orqasiga. Voy, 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 mana qaraqa menga qarachi bitta. Qulog'ingni och. Ma. Pusht bolasiga qarat. Ma. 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 Mana qarang. Ha, bugun chiroyliklari-ku arzonchi bolada. O'ta chiroyliklar, o'ta yelkalari. 10 ta 12 ta bolasini olaman degani aka, telefon qilaveradi mashinaga. Bola bu qacha? Buni qarang, limuzin toza. Necha kunlik, necha oylik? Aka, mana 15 kunlik bo'ldi. Mana aytayapmanku, o'tgan safar sutni sinalmagan deganlarim bor-ku. Mana xudo xolasa sutini sinab, hamma yo'ni aniq qilib qo'ydi aka. Xudo xolasa garantiyali dehqonga. 5-6 oydan beri turgan mollar aka bular. Xo'p, bo'ldi. Amirullo aka, xo'p, nechta sutga beramiz buni? Bolasini yaqinroq olib kelavering. 18 ta sutga beraveraman. 18 ta sutga. 18 ta sutga beraveraman. Bolasi bu qacha? 20 ta sut beryapti. Birinchi tug'ishga hurmatli obunachilar, kurak 2 kurak, lekin karlasi, shog'i hammasi chiroyli. Hamma yo'g'i joyida aka. Zo'r mol. Zo'r, gap yo'q. Tushlarini ham qarang, hurmatli obunachilar, uzun uzun bu sog'ilishgan. Sog'inlarni ham ko'rasiz videodan bu da. Aka, sog'ini ikki tarafdan o'tirib sog'ib beramiz. Xudo xolasa aka, olgan odam mirib sog'ib ichadi aka.
zor, molingiz zo'r, bolasi ham zo'r, o'zi ham chiroyli. Narxi ham zo'r bo'lsin. Hali qimmat tarafdan emas. Xalq bob, xo'jalik bob, ro'zg'or bob. Narxini ham bomba qilib beramiz. Qani qani? Aka, bular 5 oy, 6 oydan ag'ida kelgan o'sha paytda olingan bozorda paytida olingan mollarda endi. Xo'p. Yengiroq qilib beramiz. Prosta shu mehnatimizga qolsa bo'ldi, aka. Bizga hali dunyo pul kerak emas. Ayting. Ozgina mehnatimizga qolsa bo'ldi. 25 million ozgina kami bor, aka. Yo'q, aka, kelishdi 25 emas. Mol zo'r, lekin kelishtiring. Jasur aka, 15 million sam ham kelishtiring deb o'rasiz. Yo'q, 15 million siz o'zim olib ketaman. To'g'risida, aka. Bu molda ham bunday qarang, jon aka. Hamma yo'g'i joyida, ustishni yechishni bilmaydi mana aka. Hali yuvoshligi joyida sovuq ko'rsatamiz aka hozir. Ta zo'r qiling. Bo'ldi aka, 24.5 kami bor. 20 oy savdosini qilsin. Yo'q aka. Qo'li bering, so'radim men. Ko'nglim tortdi 20. 3 savdosini qilsin. Aka, foyda jon aka. Biz siz bilan kelishib olganimiz yo'q aka, to'g'risida men foyda qilsam sotaman aka. 20 oy savdosini qilsin. Yo'q, 23 tepasida telefon. 20 oy savdosini tepasi ham, pasi ham o'zidan. Ketdi. Mol. Yaxshi mol aka. Ko'ring. Qani, oyog'ini ko'rsating mana. Mana bu mana shu yugurishlarini qaranglar. Mana. Mana. Gap yo'q, baraka toping. Xalqimizga shunaqa gap yo'q. Xalqimizga shunaqa yaxshi mollardan olib kelavering. Xudo xohlasa aka, xalq mazza qilsin aka, shu olayotgan odam hali baraka topsa, rahmat desa, biz ham o'sha bergan pulidan hali baraka topib mazza qilib oilamizga bir kamimizni ishlatamiz aka. Nima qilsin? Baraka topsin o'lgan odam aka. Xudo xohlasa aka. Uchinchi rastiski aka. Rastiski tozasini boqaman deyman. O'r qarang, o'r qarang, o'r qarang, o'r qarang. Yuruflar hali modellarga o'xshar ekan, ha? Bo'la bo'la yugurtirmang, to'xtating, to'xtating. Obunachilarni ko'rasizmi bir jamoalana buni. Oq bosh. Bo'g'ma, bo'lasin. Oq bosh, tur shuna qaranglar, hurmatli o'g'lonlar. Ha, aka. Qonda ikkinchisi aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa, 1.5 oylik imoni bu. Aha. Tishi 4 kuray. Tishi 4 kuray. Sigir emas. Boylar hurmatli o'g'lonlar, 1.35 yon beradi. Turishi zo'r ekan. Turishi bor mana, ajoyib ekan. Hurmatli o'g'lonlar. Bola nima? Buqa. Bu necha oylik bo'ldi? Bolasi 2.5 oylik bo'ldi. Bolasi ham. Mitti emas, hurmatli o'g'lonlar. Yaxshi, zo'r. Hop. Nechinchi tug'ishgan dedingiz? Ikkinchisi qonida yo'q. Hop, suti qancha buni? Suti aka 12 taga beraveraman, bexijolat. Yengil 10 taga bering. Yo'q, o'zi 15 ta suti bordi. 12 ta beryapti. 13 taga beraveraman, aka, bexijolat. Kim olsa ham ertagacha 6 tadan sovg'a beradi. Amirlo aka, nechi pul yemiz? Aka, buni yopishtirib aytaman. Qani? 20 ozgina kami. Yo'q, kelishdim, 20 emas. Aka, 18 atrofi deng. 18 ustida desin, yengil kelishadi aka. Pastiga ish bitsin. Yo'q, ustiga ish bitadi. Mashinaga qo'yib deng. Yo'q, aytaman, ustiga ish. 18 da pastda telefonga urmadi obunachilar, men sotdim. Shunday deymi? Shunday deymi? 18 pastiga. Bo'ldi aka, telefon qilib ursin. Ketdi. Aka, moldan serob bormi? Odamni qadri bor aka. Mol topilaveradi aka. Olgan odam baraka topdim deb qo'ysa, asha yetadi aka. Gap yo'q. Ana 18 pastda. Telefon qilib ursin, nima deb o'ylaysiz? Bolasi buqacha. Sigir ham yosh, chiroyli, sifati ham bor ekan. Go'zal, xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Telefon qilib ursizlar. Ma'qul, shu joyda ko'ryapsiz, skrinshot qilib tashiring. Bittani like bosib yodingizga ko'tarilmasin, likelar bilan podeshkada bo'laverasizlar. Xudo xolasa zo'r-zo'r videolar chiqaveradi mana tushamlar ham. Zo'r aka. Hurmatli obunachilar, shvetlar boshlandi. Qirg'iz aka. Qirg'iz. Qani qani qani? Bola buqa. Bola buqa. Voy u. Bola zo'r yuribdi-yu. Bolani aka chisti kashdan o'zlashtirdi. Yurishlari bilan hurmatli akalar. Shvets so'raganlarga hurmatli obunachilar. Suti ko'pidan, tapalog'idan, yerga yaqinidan aka. Yaxshi, zo'r ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bitta o'sha to'xtataylik. Orqa idishlari bilan. Orqa idishlari bilan. Nimasiga beliga tashlab qo'yib, ashillarni aytib sovg'ochi o'tiraverasiz. Qaysi qo'shiqni aytardi hali? Daryo, toshqin. Nimasini aytaverasiz, yarashaveradimi? Yarashaveradimi? Orqasidan ham to'g'irasiz, qanaqa bir umumiy aytuvi bor yo'q ekan. Ha, sekin. Shoxi ham chiroyli ekan, o'zi turishi ham. Chiroyli, o'zi ham chiroyli. Ha, bu necha aytadi buniki? 1.30 plus minus. 1.30 atrofi plus minus, hurmatli obunachilar. Lekin tapaloq chiroyli mol ekan. Yerga yaqin. Yerga yaqin, mana turishini qaranglar. Dur. Amirlo aka, bola buqa. Nechinchi bolasiga edi? Bola 3-bolasi. 3-bolasiga. Suti qancha edi?
sütdəki 18 ta sütçü bir xicalat verəramız aka. Pulidan ham qoçuz verəram. Luboy molni pulidan qoçuz verəram aka. Umuman nimasi yox aka. Tas sotilaradı aka. Nə nəsədə aka haligi molga şangan adam hali nimə qılmaydı da aka. Pulidan qoçuzadımı, uyumğa gəlib sinədimi, başqa qıladımı aka, telefon qılınıradı aka. Molga 100% garanti. Avvalo xudo. Ularda qonu var idi. Özüm ham nə bölüşüm bilmirəm. Avvalo xudo. Lekin pulidan qo'yizadimi ishonmaganida boshqa qiladimi yeb ichishini ko'radimi uyimga kelib bor sog'ib netib ko'ran bexijolat telefon qilishi bo'lsin aka luboy moliga nechta sutka 18 ta sutka bo'ldi 18 ta sutka bolasi bu qacha hali 30 million 35 million deyapti haligi ularni chiqyapti qo'shmonlar bilan sinashi ham sutini nima qilaman mana bolasi bu qacha joni bor Tyson kachuk kameraga qiziqar kek mana qo'llari ham aka ichkepsi yo'q aka xudo xohlasa hamma yo'g'i joyida gap yo'q ola bu qacha necha pul deymiz aka buni 26 million kami bu kelishini 26 emas aka jon aka unaqa zo'r qilib ayting aka boshqatdan qo'lda bo'lsa 30 million deydi aka yo'q yo'q siz xo'pam deyavering yo'q sizda arzonmisiz nimaga arzonchi bolaga qo'yyapsiz arzon chiqaring o'sha nomga yarasha bo'ling solishtirishib olaveradi bexijolat Hatta tanız maşın otu varsa işte uylap görünce nar tutuş uğramız yani. Evet sen. Valla ki 25 milyon yine kendi var geliştirir bir anımıza. Aşağı geliş. Otu vardım bana ya. Şey yok geliştirir. Ey yo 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 yo. Yoğun veri de. Yoğun veri de. Mola oluyken adam ne akıllı bu araya doğrusu da. Hani takır tepediyon, sürdüyon tepediyon mola kudu saklasın aki. Bir kasar tutar bulması. Bir nima bulmasa ki yiyemez de içmezse kasar tutar bulsa mola bir cevap veri uğramak ki. Doğrusu da 10 gün içinde sana alını uğradı mola. Da geliştirin. 25 milyon hayra bor geliştirin. Yana bul. Kanı kutu yapma. 24,5 milyon kami bor Cesur aki. 22 ni savdo qilsa nima deysiz? Yo'q, bo'lsa? 24,5 million kami bor, kelishtirib. 22 ni atrofda savdo qilsin. Yo'q, aka, unaqada foyda qilmaymiz. Deb bitta moldan foyda qilmayapsiz, aka. Shu nari videolaringizni ham ko'ring, aka, bitta moldan. Oy, mashina so'rayapman. Bu molda, hali bu moldan kecha kelgan yo'q-da. Kecha kelgan mol bas, jon aka. Qani? 4 oy, 5 oydan beri turmay narsa. 22,5, tushing bo'lmasa. Tushing. 24,5 million kami. Yo'q, 24,5 aytgan, tushing yana. Amirullo aka bo'lari dangal gapiring. Bo'lari aka 24 million. Yo'q, kelishiring. 20 uch atrofida savdo qilsin bo'lsa. 23 ta ustida. Yo'q, pastdan tepasidan o'zi ussi pusi bas. 23 atrofi. Bor bar aka. Telefon qilaverasizlar. Voy voy. Otlaqamligi. Chiroyligini qaranglar, hurmatli obunachilar. Mana. Yurishlari bilan. Bakti yan karar ya bakti yan. Bana sigir. Tor bulacak, tor son, yerge yakın, sütü köp. Kıdak olasa, şıra olayıcı kattan aynı çamışa mal gel, dam bir adın. Yani ciğer silerken, dam bir adın ya sigir eken. Turuşun karar ya. Vay da dana. Gözlerlere çıkmak da. Açı, aleyi, naka, Türk'ün tır mollarda, aleyi, kitaplarda ya, minada ya, yazılgen. Ha? Sütü doğrudur. Hani İbn Sina'nın kitabında hem yazılıyken her kitaplardan azıcık haberimiz vardı ki. Buna da mollarda sütü doğru bulardı, girik girik. Ancak hani doğru doğru, hani antibiyotik mesela içine maşın sütü bir de kaynatırsın, girik yazılıp kötü olardı. Baktı karaya, baktı. Hop. Ne üçüncü bolası ki bu? Üçüncü bolası ki. Bola bu kaça? Bola bu kaça? Bola bu kaça, üçüncü bolası ki. İşte kırgız ki. Kırgızdan çıkıyor. Hani. Bu yerler nerede yok hani? Hop. Ne işte tukkan? Üçüncüsü ne? Tuğdu ha? Hop. Şurada kanca? Bunu 20 atta gibi verir oğlanız. Uyaltırıp koymaydı. Uyaltırıp koymaydı. 20 atta gibi. 20 atta gibi uyaltırmıyor. Boyu, burma da bana balan basa gibi. Balan bas yerge yakın. Bunu 30-30 minus ha? Yok, balan bas. Lekin. Akşam ola ki. Malin bu olmaksa bordu ha? Bordu gibiydi ha? Aka necha pul deymiz? Buni talashmaysiz. Yo'q, ja, balan aytmang. Da, axir talash. U talashar ekan deb, qarang, talashar ekan deb balan ham aytib bormang. Biz aka, to'g'risida buni hammani hisobi bor, jon aka. Ozgina foyda qilsak sotamiz aka. Qani? 24 million ozgina ekan bu. Yo'q. Ya, 22 ning atrofida deng. Yo'q, 24 million ozgina ekan. 22 ning atrofida deng, xo'p deng. Yo'q, zo'r. Jon aka, Jasur aka, hali Ozo ke chiqib videodan solishmaydi, jon aka. Biz ham ozgina foyda qilaylik. Foyda qilasiz.
Zor fayda qilar. 22 atrofida telefon qilsin. Yo'q aka, 23 ta pasta telefon qilsin. 22 atrofida telefon qilsin. Yo'q, 23 ta atrofida telefon qilsin. Yaxshi dehqonga nasibsin aka. Doim aka olgan odamni uyda maynaqa mollardan, bundan katta mollardan 100-100 ta bo'lsin aka. Biz shuni tilaydoshmiz. Chin dilimdan rozi bo'lib beraman aka. 22 yarim kami bor. Yo'q, unaqa ketdi. Yo'q, jasur aka. Ketdi. Yo'q, unaqa yo'q. Bir yaxshi inson bor. Hozir video chiqmasa, aka, unga ham tashab qo'yaman. Videoni ko'ring deyman so'raganlarga. Xo'p, aka. Yo'q, bormi? Atrofi, ha? Yo'q, unaqa yo'q. Jupasa tushirib berasiz. Jupasa tushirib beraman. Ketdi. Hurmatli obunachilar. Mana sizga. Mana bolani ham qarang, o'ynab turibdi, aka. Buni qarang, gullar hida yuribdi. Bola hamma yo'g'i sog'lom, aka. Mo'l. Bolasi ham chiroyli ekan. Gap yo'q. Bo'ldi, so. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, bu sizni tushibsiz aka. Tushibsizmiz. Kelishlari bilan. Qirg'izistondan kelgan, uchuvchi qirg'iz mollari aka. Xo'xolasa bolasini ko'rsa, bolasini emizdi. Bolasi bu qacha? Bolasi bu toza sement aka. Bola bu qacha tushibdi? Hop, sigir emas. Nechta tug'ishiga? Nechta bu? 3-chisi. 3-chisiga. Bola buqa. Bola buqa. Ha, bo'ylari necha aytamiz? Bola. Bo'yi aka 1.30 plus minusda. 1.30 plus minus. Endi bola tash nima kelyapti? Uyga borganda ham u cho'zi bilan ko'rasiz-da. Qaracha bitta. Qulog'ing qo'y ana. Ha, sigirmiz. Kallasi shoq, hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz obunachilar. Aybi bo'lsa aybi, nuqsonsa nuqsonni ko'rsatamiz shu video davomida. Ko'yni ko'targan odam olni uradi. Xo'xolasa mana shu bo'lsanglar aka, bo'xorga chiqib olib pulini to'laveradi. Keyin videolari bor, novosga qo'yilgan videolarigacha. Ularni ham hozir videoda bir ko'rsatib o'tib ketdi. Gumoni bor. Ha? Gumoni bor. Necha oylik? Nima desiz? Necha oylik gumoni bor? Aka, bu 20 kun bo'ldi novosga qo'yganimiz. Sanalarigacha ko'rsatdim. Usti qancha? 18 tagi olishi olsin, bexijolat. 18 tagi bo'ylari 1.30 yon beradi. Hurmatli obunachilar, bolasi bu qacha? Nech pullimiz? Buni 25 kami bu. 25 kami bor. Savdosi? Savdosi telefon qilib savdo qilib olaveradi. Bitta kelishiring. Dastur aka. 25. Foyda qiling. E, foyda qilasiz aka. Ozgina foyda qilsak sotamiz aka. Bo'ladi. Foyda bo'ladi. Ayting. Oladiganlar. 24 million kami bor. Mashinaga 22 million. Telefon qiling obunachilar. Jiz etgani. Ha. Bo'ldi aka. Bitta moldan foyda qilmasak ham aka, sasiz o'lmasa bo'ldi aka. Ketdi. Shuncha mol aka. Ha, mayli, agar jarima bo'lsa, mayli. Telefon qilishni o'zimiz. Xafa bo'lingizmi aka? Yo'q, nima xafa bo'laman. Endi hali molni past ko'rib yuring. Bu bo'lardi, ajratib to'plasangiz ham aka, bu yaxshi pulim, mayli aka, telefon qilib ko'rsatsa. 22 million, ha? 22 million telefon qilib ko'rsatsa. Voy da. Hurmatli obunachilar, savdosi o'zingizdan. Biz aytaveramiz, siz so'raveringlar. Aytilgan gap, narxlar muhim emas, savdo qilib aka, bir so'm puli bor odam telefon qilib savdosini qilishib olaveradi. O'shalar telefon qilaverasizlar. Yaxshi mollar, chiroyli mollar, hammasi ham garantiyali, sinoqda xudo xolasa, sifatli mollar. Ko'raverasiz, mana bolasi buqacha. Yaxshi tushsa, aka mana shu sigiringiz yoqyapti deb Telegramdan, WhatsAppdan rasmiy tashlaysiz, savdosini qo'llaverasizlar. Yoki birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi chiqqan sigiringiz yoqdi desangiz bo'ldi, ha? Bo'ldi aka. Gap yo'q. Bir boshdan shu sanashi nima qilsa aka, shu qatordan bir boshdan olib chiqdi. Hurmatli obunachilar, yedirilayotgan jarayonlari boshlandi, sovg'ishlari bilan, yuvoshliklari bilan ko'rsatamiz. Sağlıklar bilan hurmatli obunachilar, o'n kap tanlamas. Bu tarafdan bu tarafdan sigirlarimiz yuvoshligi o'zi bilan. Ikkita kelin mazza qilib sog'iveradi aka. Aka, sutchi yo'q aka, ikkita kelin bemalol sog'iveradi aka, bexijolat aka. Haligi katta sementdan 30 million, 35 million olsa ham mana sutni beradi. Hali arabada ham zambarda tishlagandan ko'ra mana shu yaxshida aka. Mazza qilib bexijolat sog'iveradi aka. Aparat deydimi, qo'l deydimi aka. Mana shu uchurasizki apparatga ham to'ldiraveradi aka. Hurmatli obunachilar. Yasur beyga bir pera choy ichgin, bir paqa sut sog'iladi aka. Bo'ldimi? Bo'ldi aka, keyin sut yo'q hali bo'lgan yo'q.
Bakın da boşaltıyoruz aka. Mana. Toxta. Mana. Mana. Ketdi. İkinci parti ya? İkinci parti. İkincisi. Normal ya bunlar. Bunu idir yaptın. Narege sigir bolası ya. İmi yaptı. İşte yani bir de buzu koşup koşuyor. Boku uğradı da. Işte. Yuvaş. Buradan işte koşuyor. Işte. İki yanı yemi yaptı. Kod oğullu kılmak. Böyle yapıyor. Işte. Bir yana bir de bola koşup koşuyor. Yemizi uğradı. Ki bu rastiski yuvarlarda boru var ki. Buna kalıyor. Bola tarlayış. Başka nasıl olmuyor. Işte. Yani köyünü götürken adam bola koşu satı uğradı. Biz lakin uzunu bolası. Nasıl satı yaptı bana. Işte. Sağlıklar. Normal ya bunlar. Jastraga birinchisiga ikki yog'ini sog'diryapti birinchisiga. Endi yuvoshligini qo'yaverasiz. Ko'ryapsiz aka mana. Birinchi tug'ishiga ikki yog'idan bemalol o'tirib sog'ilyapti. Jastraga yana birinchi paqir to'ldi aka. Aha. Bu xolasi mana yozib yana bir paqir chiqadi aka. Mana aka. Bu xolasi hozir keyingi paqirni sog'ib ko'rsatam. Buldum aka. Mana aka, jar lek bo'lmadi-ku. Lekin mana paqirdan chiqdi. Bo'ldi. Ikkinchi paqir aka. Hozirlarisini yigitlar. Hargisini yigit. Hamadan bunachlar idirlayotgan holatlar mana sigirimiz. Jasur aka, mo'lar qarayman mana aka, qog'oz yelini. Hozir qanaqa turadi yelini mana. Yelini chotiga sig'may ketyapti-ku. Mana aka, qog'oz yelini mo'nayapti. Bu ne? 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 Bu Jasur aka, mana paqir tug'ildi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bir paqir suti bor. Bir mahal. Keling sizni yedirasiz. Yedirilayotgan haroratlari, hurmatli obunachilar. Jasur aka, mana bu paqir aka 8 litrdan. Aka, bexijolat, aka qaysi nima bo'lsa, mana shu paqirdan ham o'lchash olaversin aka. 8 paqir 8 litr. Xolasi sutini quyib o'lchab beraveramiz. 1 mahalga 15-16 suti bor aka mana uni. Shuning uchun mana bir mahali 8 ta aka. 15 ta sut beryapti aka, 12 taga sinashga olaversin aka. Tamam, obunachilar mana. Sog'liklar bilan. Jasur aka, sizga zo'rini boqaman deganlar bor. Telefon qilishaversin aka. Xudo xolasa aka, benuqson, bekamchilik. Birinchi telefon qilgan odamga aka, musofirlarga 1 millionga qaramanmi? O'zbekistonni 500 millionga qaramanmi? Tas, tas, tas sotilaveradi aka. Ya aka, bo'ldi, bo'ldi. U olqmaylik. Bo'ldi. Mana Jasur aka. Narx qovaradi olgan odamlar. Bu oğlan hemen oğlan su dokuyordu farkında. Bu oğlan ise oğlan odama ki yayır yedi. Hiç bir ayıp varıyor bana kedi. Ben ikincisi gelin benim oğlan kedi oturup soğuk orası. Ki farkında koyuldu. Pisi var için görüyorsun. Ben bir atıcıya kadar durup yere uğradım o. Bolasi ham qoldi aka. Aha. Mana xudo xolasa sog'siz yana chiqaveradi. Ha, to'xtat.
Mana, bu yer bitta yerini qo'yib berdi mana. Mana shu. Bo'ldi, bo'ldi. Xolasi yo'q oldi. Ha? So'g'ayman bo'lsangiz, bu paqir yana to'ladi, aka. Yaxshi. Ha, to'ldi aka, bachoyimiz ham. Keyingisini yito. Mana Jasur aka bu sutini bevor sut chiqyapti aka. Hali qanday qilib ishlaydi aka? Sutini nima qo'yaryapti? Ha. Haydirlayotgan jarayonlari. Jasur aka paqirni chinagan aka. Na porozani. Munozani. Hurmatli obunachilar, o'ng chap tanlamas sigirlar mana. Orqa oldidan farqi sovurasizlar. Bu 5-inchi sigir emas. 5 ha, 5. Bu ona sovurasizlar, sovuramiz aka. Hurmatli obunachilar, sutni sog'ilishini qaranglar mana. Voy do degan joy mana shu yerda mana ko'pigina qarang. Qaymog'i shundan o'zi bilinsa ham bo'ladi. O'ng chap tanlamaydi. O'ndan ham chapdan ham sog'ilishga farqi yo'q. Sigirimiz sifat ham bor. I plus hammasini bolasi bu qacha. Amirlo aka naqla qanaqa? Bu xolasa naqla bomba bo'ladi aka. Naqla bo'roq xalq kutgan video xudo xolasa aka. O'zimiz ham bularni qalay naqa tug'ishini anchadan beri kutgan mollar tug'di. 500 ming 1 millionga qaramaydi. Tas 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 sotiladi. Baraka toping. İkita kelin, ikita aka uka yangi ro'zg'orlar bo'lsin, iki tarafdan tushsin, sog'sin aka. Xudo xolasa yayrab oyog'idan mazaxsin aka. Tushlar qaraylar, aka ko'pirib ketdi-ku. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana. Sutni qarang, sutni. Aka, asa hozirgi kelgan sutchi bor-ku, ozmani bo'shatdi-ku mana. O'sha bor-ku aka. Mana mahallani hali ulgumay qolsak, masalan, mol sog'ishgada. Mahallani yig'ishtirib kelib, abizatini biz sutni qo'shib ketamiz. Nima yani? Haligi bochkalarda muncha-muncha kam keladi, ashlarga quyadi, jirini shu yerda. Mol olishda ham, mollarda ham farqi bor-da aka. Jirli mol bor aka, jirsiz mol bor. Uni molvoz odam juda yaxshi biladi aka. Ardonchi bola, nima bo'ldi? Molni ko'ryapsizmi aka? Bo'l, to'xtat, to'xtat. O'zi oyog'idan bilaveradi sut qanaqaligini. Haqlisini bo'l. Buni qarang, tayda ichib. Ko'ryapsizmi dastlab? Behijolat. Paqirni qo'yib qo'y, boy chiziq kelibman, esidan chiqib qotib ketaverasiz aka. Mollar aynaqa yuborish aka, xudo xolasa hammasi. Behijolat aka. Bo'ldi, sog'ma bolasiga ham bo'lsin. Mana aka. Mana sut ichaman degan odam telefon qilaversa. Mana bu sutchi bekor ketib qoldi-da. O'zim sutni ham olib ketardi. Oldi. Yit kengisi. Mana aka. Behijolat. Bu qo'g'ilgandan keyin buni ko'ring aka mana. Mana. Ko'ryapsizmi aka, hammasi qog'oz yerda. Mana aka, orqasidan solmaysiz, bunday qilib aka ishi yo'q mana. Orqasidan solmaysiz, mollar hech qaysini bir ayb g'ubori yo'q. Hammasi aka behijolat. Aka, ko'ryapsizmi molni? Pisib olyapti aka. Orqasidan o'tirib solgan aka mollarni, hech qanaqa bir ayb g'ubori yo'q. Hammasi shunaqa. Rossiyskiylar ham shu, mana shvetslar ham shu aka. Yetavering. Akalarim, opalarim, bu oxirgi sigir emas. Ha, yuvoshligi bilan. Hazilxon narigisini ham bitta soqing. Mana aka, yelimi yumshoq, qarang aka, bitta barmoqda mana. Zo'r. Gap yo'q. Qilinalar. Qilinalar, bitta olsin. Molim bormasa, molim bor degan. Nasr aka, do'st o'rligiga naraqa sig'madi. Ikki tarafdan u ham sog'diraveradi. Qanday bunday obunachilaringiz kuzasi mol qanday turgan bo'lsa, shunda turibdi aka. Ko'ring. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, paqirda bo'shat, keyingisiga sog'. Ko'rsat paqirni. Kim anadi? Ko'tida og'dari ko'tigan sog'sa ham joyi yo'q. Kelmas. Yomonlik do'g'olasi.
Mazaklandı mı? Mırık uğradı. Ki mazak. Halk mazaksın. Ki halk mazaksın. Ki biz halk mazaksa kursağımız. Ki biz az güne paydaksayım. O gün odan. Ali ciddi minnettar olup. Ulaya karab ki dua kılıp. Oğlum bereket yaptım bize. Ben minnettar olma. Ki o şu 100 milyon paydakı yanımdan beraber buladı. Ki. Doğru olası halk mazaksın. Puldan puldan azmaz olib qolib sinashdan bo'laveradimi? Pulni bermay olib ketishyorsinmi bo'ldi. Pulni bermay. Men hamma molimga garantiyasi bor ekan. Pul bermay olib ketishyorsan aka. Qaytdan qaytdan bo'lsa ham, Qirg'izistondan bo'lsa ham olib ketaversan aka. Molimga garantiyasi bor aka hammasiga. Bu bizda hali yolg'on yashiq gaplar bo'lmaydi. Hammasi garantiyali mollar aka hammasi. Dasturda mana qo'g'i bo'ldi, qo'qlar. Bo'ladi, o'zi katta. Mana usti. Qo'l. Hurmatli obunachilar. Sigirimiz sutlari. Ha, ko'rasiz, mana bolalari qo'yib yuborishyapti. Bir-bir, ana emishni boshladi. Telefon qilinglar, xudo xolasa narxlari yo'lda kelishtirib berishadi. Bu aytilgan narxlar. Yana bir marta aytaman. Muhim emas. Savdosini qilib, pishiq puta qilib olaverasizlar. Jasuratga hech kim o'rintirmaydi. Telefon qilgan odamga mol sotamiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Bexijolat telefon qilishyapsan, obunachilaringiz.